Aholi murojaatlarini o'rganish va amaliy yordam ko'rsatish, xalq bilan bevosita muloqot, yoshlar bilan ishlash, bularning barchasi Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i rahbarligi ostida Urganch tumanining Miroblar mahallasida bo'lib o'tgan navbatdagi sayyor qabul rejasidan o'rin olgan tadbirlardir. Kun tartibiga ko'ra, ertalab aholining ichki ishlar organlari faoliyatiga oid hamda ijtimoiy-maishiy yo'nalishdagi muammo va murojaatlar o'rganildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan Urganch tumani sektor rahbarlari hamda ijtimoiy sohaning mas'ul mutasaddilari ishtirokida har bir murojaat atroflicha o'rganildi. Qo'shimcha tarzda o'rganish talab etgan murojaatlar nazoratga olinib, muallifiga huquqiy tushuntirish berildi. Viloyatda otaliqqa olingan yoshlar bilan ishlashda yangicha yondashuv ishlab chiqilgan bo'lib, bunda har bir yosh bilan manzilli tarzda ishlanmoqda. Biriktirilgan yoshlarning ijtimoiy kundalik hayotidagi har bir voqelik va holat mas'ullarning doimiy diqqat markazidadir. Bugun viloyat va tuman ichki ishlar organlarining mas'ul xodimlariga biriktirilgan ana shunday yoshlardan bir guruhiga shaxsini tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirildi va tantanali ravishda topshirildi. Bugun men O'zbekistonning haqiqiy fuqarosiga aylandim va ID karta oldim. Birinchi ID kartamni Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'idan oldim va men juda xursandman. Men pasportimni tantanali gullar bilan xursand bo'lib oldim. Ham hayajondaman, ham xursandman. Urganch shahar Umid mahallasida yashayman. Uyimizdan oldidagi noqonuniy qurilish bo'yicha ichki ishlarga rahbarga murojaat qildim. Shu murojaatim yuzasidan ichki ishlar rahbari mana tegishli tashkilotlar rahbarlarini topshiriqlarini berdilar. O'z vaqtida ko'rib chiqishni o'z zimmasiga oldilar. Ichki ishlar organi mutasaddi tashkilotlarining hammasini kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Ayni damda bugungi kunda men Xorazm viloyat ichki ishlar boshlig'ini shu qabulidan keldim va ichki ishlar organlari ishga kirishuv bo'yicha shu murojaatimni aytdim va shu Xorazm viloyat ichki ishlar boshlig'i o'zining maslahatlarini berdi. Urganch tumanining Qipchoq mahallasi aholisi nomidan murojaat qilib kelgan Mehribon Otajonova mahallada elektr ta'minotida muammo bo'layotganligini, elektr uzatish liniyasidagi nomutanosiblik sababli mahalladagi xonadonlarga elektr energiyasi yetarli kuchlanishda yetib bormayotganligini bildirib, shu masalada amaliy yordam berishni so'radi. Shundan keyin ushbu murojaat boshqarma boshlig'i tomonidan soha mutaxassislari ishtirokida bevosita mahallaning o'zida o'rganildi. Asosiysi muammoni bartaraf etishga shu kunning o'zida kirishildi. Ma'lumki, respublikamizda 25 oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni sifatida keng nishonlanadi. Shundan kelib chiqqan holda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Urganch tumanida istiqomat qiluvchi ichki ishlar organlari faxriysi iste'fodagi podpolkovnik Baxtiyor aka Qutiyev xonadonida bo'ldi va bayram tabrigi hamda sovg'alar topshirdi. Bir piyola choy ustidagi suhbat esa bugungi dorilamon kunlar, yurtimizdagi tinchlik, osoyishtalik, farovon hayot buyuk ne'mat ekanligi to'g'risida bo'ldi. Urganch tumanida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan sayyor qabul o'tkazilgan Miroblar mahallasida bundan bir yil muqaddam viloyat ichki ishlar boshqarmasi va Urganch tumani ichki ishlar bo'limi tashabbusi bilan vatanparvarlik bog'i tashkil etilgan edi. Faizli va ko'ngilochar maskanga aylangan ushbu bog' hamisha yoshlar bilan gavjum. Shundan kelib chiqqan holda mahalla yoshlari uchun mazkur vatanparvarlik bog'ida ichki ishlar organlari tomonidan madaniy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Ichki ishlar organlari tasarrufidagi eng so'nggi maxsus texnikalar ko'rgazmasi xizmat otlardagi sayr yoshlarda katta qiziqish uyg'otgan bo'lsa, xizmat itlari yordamidagi ko'rgazmali chiqishlar ularning hayratini yanada oshirdi. O'tir. Arashyosin. Ovoz. Urganch tumanida ichki ishlar boshqarmasi tomonidan bizlar yoshlarga vaqt ajratib, shuni ko'rgazmalar ko'rsatildi. Bular arasından şu ronda lakablı itni kabiliyeti bana yaptım. Bunun kabiliyeti adamların arasından ajratıp topladıkken. Benim şunun it bakışını havas ettim. Bana yaktı şu itni kabiliyeti. Şundan keyin yoshlar bilan uchrashuvning madaniy qismi boshlandi. Gulxan atrofidagi kuy va qo'shiqlar ishtirokchi yoshlarga unutilmas onlardan baxsh etgan bo'lsa ajabmas. Viktorinada ishtirok etib, savollarga to'g'ri va to'liq javob bergan yoshlar esa tashkilotchilar, ya'ni ichki ishlar organlarining esdalik sovg'alari, kitoblar to'plami bilan taqdirlandi. Kim dostlar yoningda do'st, yiqilgan cholingda do'st, bemor bo'lsang holingdan, xafa olsa shunda do'st. Do'stim yo'q deb bilma, izlama hech urinma, do'stim do'st.
işler bilersen. Bugün Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tashabbusi tarafından o'tkazilgan kichik tadbirimizda yoshlar o'zini bo'sh vaqtini maroqli o'tkazdi. Bunda bize gulxan atrofida o'tirib suhbatlar qildik va gitaralar bilan har xil qo'shiqlar aytib va viktorinalar bo'ldi. Bunda viktorinada yoshlar bilan faol qatnashdik va kitoblar sovg'alar yutib oldik. Vaqtimiz zo'r o'tdi. Shuning tadbirlar ko'p bo'lsin istaymiz. Hammaga rahmat. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish tadbirida faol qatnashdim. Bunda turli xil viktorinalar bo'ldi. Men bunda o'z bilimimga tayangan holda kitoblarni yutib oldim. Bugun Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan yoshlar bilan o'zaro muloqotda biz yoshlar o'zimiz qiziqqan yo'nalishlarda o'z bilimlarimizga ega bo'ldik va viktorinada kitob yutib oldik. Urganch tumanida kun davomida bo'lib o'tgan ushbu tadbirlar aholining tinch va osuda dam olishini ta'minlashga qaratilgan xavfsiz hudud va xavfsiz tun profilaktik tadbirlari bilan davom etdi. Profilaktik tadbirlarni amalga oshirishda ichki ishlar organlarining barcha kuch va vositalari faol ishtirok etdi.